Senga. Voy, ayiqcha. Ha, sengamidi? Ha, dugana yigitim tashlab ketdi. Hu, muncha xunuk. Ha, qiz bolaga ham ayiqcha beraman. Qiz bolaga bir gul bersa bo'lmaymi? I, rostdan ham. I, ot verdimi? Voy, qara, yigitim jo'natdi. Ne, sen ne chiroyli qizga shunday ham gul jo'nataman? Shurtkaga o'xshayapti-ku. Nima qildiysan? Hozir bitta Telegram gruppa chiqqan. Hamma noshukur qizlar gullarni ana shu yerda sotyapti. Sotib yar, 15-20 mingga ketar. Men bergan gul Telegram gruppada sotilyapti. Tushunmadim. Gulimni sotding, ishonchimni yo'qotding deb yozibdi. Nima qilay, nima qilay? E, gulingiz sassiq yuvilmagan qoshig'im, sochimdan ko'p oshig'im deb yozib ya. Xafa bo'lib qoladi. Наоборот, yigit kishini qancha o'zingdan uzoqlashtirsang, shuncha yaqinlashadi. Yaxshiyam borsan dugana. Chachimdan ko'p oshig'im, shashmay turib shartta boshqasiga uylanib ketaman. Ana shunda kalligingni tushunasan. Yigitim uchrashib gaplashib olaylik deyapti. Qara, chiroylimi? Obbo, dedim, o'lik tug'ilganmi dugana? Turishini qara bu ko'ylagingni, sochingni qara, qancha jo'g'ansan oxirgi marta. Aptingni qara. Hozir o'zim seni o'zimda suvday qilib qo'yaman. Я маленькая пчелка, я целый день жужжу. Не в садике, не I, Sohibjamol bilan mag'liq kelyapti. Assalomu alaykum, guppicham. Tarqadimmi, tarqadimmi? Men buni osmonda oy desam, bu bir parcha loy-ku. Men ham shunga hayronman, sizday kelishgan yigit kep-kep shu qizni tanlaganiga. Kim tanlashim kerak? Atrofingizga qarang, qarang, bir yaxshilab qarang, kim chiroyliroq? E, rostdan ham sizdek chiroyli qiz turganda shunga aylanaman qora tapidek qilib. Gullarni sotib yubordingmi? Turjoqqa. Menga turmushga chiqasizmi? O'zi yo'q derdim. Mayli, begona emassiz, dugonamni yigitsiz. Roziman. Voy, o'ziga ko'z qo'yganday bo'ldi. Ketdik. Menchi? Sen o'zing ham bilib, boshqa qizlarga ham aytib qo'y. Qo'rqmangizlar dushmanni begonasidan, do'st chiqmaydi qizlarni dugonasidan. Bu hayot seni menga berdi.